Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Xudo xolasa, bugun sizlarga yana bir yangi chiroyli yotoqxona komplektimizni video обзор ini qilib ko'rsatamiz. Bu komplektimizni materiallariga keladigan bo'lsak, tashqi fasadlari крашеный MDF, korpuslari российский laminatda ishlangan. Komplektimizni shifonerga keladigan bo'lsak, shifonerni uzunligi 2,5 metr, balandligi 2,10, 6 eshikdan iborat. Ikkala chekkasi kiyim ilgich, o'rtasi polka bo'ladi. Bu komplektimizni termosga keladigan bo'lsak, uzunligi 1,5 metr, balandligi 2 metr. Ikkala chekkasi polka, o'rtasiga 3 ta g'aladoni bor va yana tepasiga ham alohida g'aladoni bor. Ustini oynali qilib ishlangan. 50 ga 45 ikkita tumbasi bor, svetilniklari yonadi 3 xil. Chiroyli svetilniklardan qo'yilgan, oyoq tomoniga shunga o'xshagan chiroyli qilib sofalari ham qo'yilgan. Ana ichlari oppoq, ichlari rossiyskiy laminatda ishlangan. Ancha narsalaringizni qo'ysalaringiz bo'ladi. Komplektimizning divaniga keladigan bo'lsak, divani 260 joyga tushadi. Matrasiga keladigan bo'lsak, matrasini eniga 1,70, uzunligi 2,20, ikki tomonlama ortoped matras. Bu komplektimiz ham 100% PVH kromkaga ishlangan. Oddiy kromka emas, stanokka bosilgan PVH qilingan. Mana shunday bezaklar berib, chiroyli qilib ishlangan. Komplektimizni bonusiga 10 dona veshilkasi bo'ladi. Magazinimiz nomidan alohida yana sovg'asi bo'ladi va yana plus mana shunga o'xshagan komod ham podarkaga turibdi. Komodlarimizdan oz qoldi. To'g'ri tugaganicha sovg'aga turibdi shu komodimiz ham. Bu komplektimizning umumiy narxi Buxoro viloyati bo'ylab dastavka, ustanovka bepul 12,5 millionga etib o'rnatib beramiz. 12,5 million so'm. Juda chiroyli, juda go'zal, katta, baland qilib ishlangan. Xohlasangizlar kelib Lider mebel magazinimizga ko'rishlaringiz mumkin. Ekranning pastki qismiga telefon nomerlarimiz turadi. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin.